Bismillahirrahmanirrahim. Tesirus sarf kitabından navbatdagi ders. Beşinci ders. Mazi, o'tgan zaman fe'li. O'tgan zamon fe'li 14 sig'ada, ya'ni 14 xil shaklda tuslanadi. Daroba. Urdi u bir kishi. Demak, arab tilida oxiri fatha bilan tugagan, tugallangan fe'l bir kishi ish harakatini bajarganini bildiradi. Endi iki kişi demoqchi bo'lsak, daroba alif bilan tugaydi. Urdi u iki kişi. Alif doimo ikkilikni bildirib keladi. Darobu urdilar ular ko'p kishilar. Bu fe'lda vav va o'qilmaydigan alif bilan qo'shilib kelganda jam ko'plikni bildiradi. Bu uchalasi muzakkar uchun ishlatiladi. Darobat hozir yuqoridagi darobaga bitta sukunlik tani qo'shdik. Urdi u bir ayol. Muannasga aylandi. Darobata urdi u ikki ayol. Bunda alif ikkilikni, t muannaslikni bildiradi, daroba ish harakatni bildirib turibdi. Darobni urdular ular ko'p ayollar. Na demak jam muannas qo'shimchasi bo'lib kelyapti. Mana shu 6 tasi g'oib hisoblanadi. G'oib degani 3-chi shaxs uchun ishlatiladi. Bu fe'limiz qolib hisoblanadi. Yaxshilab yodlashimiz kerak. Boshqa fe'llar ham aynan mana shu qolipga solinadi. Darobta urding sen bir kishi. Demak, arab tilida senni anta deydi. Shu ta bilan fe'lni oxirida qo'shilayotgan ta bir xil. Darobtuma urdingiz siz ikki kishi. Bu yerda ham siz ikkovingiz demoqchi bo'lsak, arab tilida antuma deydi. Shuni tumasi fe'lga olib kelib qo'shilgan deb eslab qolishimiz kerak. Darobtum urdingiz siz ko'p kishilar. Demak, sizlar arab tilida antum bo'ladi. Shuni tumi fe'lga olib kelib qo'shib qo'yilgan. Deb eslab qolamiz. Bu uchalasi muzakkar. Endi muannasda darobti urding sen bir ayol. Ayol kishiga nisbatan anti ishlatilardi ismda ko'rsatish olmoshida. Darobtuma urdingiz siz ikki ayol. Demak muzakkar bilan bir xil. Darobtunna urdingiz siz ko'p ayollar. Demak ko'rsatish sizlar deb aytmoqchi bo'lsak antunna bo'lardi. Shuni tunnasi go'yoki fe'lga qo'shib qo'yildi deb eslab qolamiz. Mana shu 6 tasi muxotob, ya'ni ikkinchi shaxs hisoblanadi. Endi birinchi shaxsda muzakkar va muannas uchun bir xil ishlatiladi. Darobtu urdim men bir kishi yoki bir ayol. Darobini urdik biz ko'p kishilar yoki ko'p ayollar. Yuqorida aytganimizdek bu 14 tasini yaxshilab yodlab olishimiz kerak. Bu qolip hisoblanadi.
E'tiboringiz uchun rahmat.